duo mo'minning qurolidir duo inson bolasini nafsini tarbiyalashlikda mushkulalarni hal qilishlikda musibatlarni daf qilishlikdagi eng katta qurol balolarni daf qilishlik mushkulalarni hal bo'lishligi insonni ustiga keladigan xayriyatlarning asosiy sabablaridan duo mo'minning qurolidir dinning ustunidir osmonlar va yerning nuridir alloh taolo qur'onda marhamat qiladi vaqorbkuui astajiblakum duo qilinglar duolarni ijobat qilaman deydi ya'ni duo qilgan banda ollohdan duosi ijobat bo'lishligidan noumid bo'lmasligi kerak o'zi inson duo qilishligini o'zi ijobat bo'lish bo'lmasdan qat'iy nazar duo qilishligini o'zi ibodat deb aytilinadi inson qachon duoga astoydil sirqidildan qo'l ochadi boshiga bir ish tushgandan keyin to'g'rimi ish tushganda duo qilishligi ham davomiy bo'lib qoladi boshqa paytlarda namozda assalomu alaykum va rahmatulloh deb shap turib chiqib ketayotgan bo'lsa boshiga bir musibat yoki bir mushkuli tushgan paytda duoni ila haq bilan qilayotganligini ko'rasiz ibn boshiga bir ish tushgan bandani qiladigan duosini uch qismga bo'ladi bir insonga musibat tushdi duo qiladi duosi boshiga tushgan musibatdan ko'ra quvvatliroq bo'ladi shunda duo musibatni daf qiladi ikkinchi holatda qilingan duo insonni boshiga tushgan ishdan ko'ra quvvatsizroq bo'ladi musibat duoni yengib qo'yadi uchinchisi duo ham musibat ham barobar bo'lib qoladi bu ikkalasi qiyomatgacha kurishadi osmondan balo tushishligini alloh taolo taqdirga yozib qo'ygan qiyomatgacha balo yog'adi lekin bu baloni daf qiladigan duoni ham alloh taolo taqdir qilib qo'ygan demak boshiga ish tushgan odam Allohga qilayotgan duosi qanchalik quvvatli bo'lsa bu duosi ana shu baloni daf qiladi endi qanday qilib duo qilishlik siz bilan bilanmizi o'zimiz ixtiyorimizdagi narsa ekan duo qilinersin chunki bu duo ibodat deb aytyapti alloh taolo duo qilinglar men ijobat qilaman deydi quyidagi hadis hasan hadis rasululloh sallallohu alayhi La yughni hazar min qadarin. Hazar qadardan to'smaydi diqqat qiling. hazar degani ehtiyotkorlik degani sabablarni qilib qo'yish degani qadar degani yozib qo'yilgan narsa degan ya'ni yozib qo'yilgan narsani sodir bo'lishi yozib qo'yilgan narsani hazar ehtiyotkorlik sababini qilishlik to'solmaydi olmaydi sizni seyfingiz eshigingizdagi signalizatsiyaiz moshinangizga qo'ygan baqir chaqiringiz bu sabab musibatni qaytarishlikka lekin bu sabab qadarni o'zgartirmaydi va duo va duo tushgan musibatga ham ya'ni tushgan narsa ga ha, ham hali tushmagan narsaga ham foydasi bor ya'ni insonni boshiga bir musibat tushganda duo qilar ekan albatta foydasi bor duoni agar tushmagan bo'lsa hali kelayotgan bo'lsa duo qildimi unga ham foydasi bor e demak aytdiku duo mo'minning quroli dedik dinning ustuni dedik osmonlar va yerning nuri dedi. balo kelgan bo'lsa ham duo qilsa foydasi bor hali balo kelmasdan turib duo qilsa ham foydasi bor. Va innal bala la yanzilu fa fa yalqahu du'a ila yawmil qiyama. Albatta balo tushguvchidir uni duo to'sguvchidir qiyomatgacha bu ikkalasi olishib turadi mana yuqoridagi hadisda yana bir takror keladi duo nozil bo'lgan narsaga ham hali nozil bo'lmagan narsaga ham foyda yetkazadi <laughs> keyingi o'qiydiganimiz hadis bu imom ibn İm ibmj sahflarida keltirilgan musnatlarda keltirilgan hasan hadis rasululloh aytadilar la yaruddul qadara illa duo qadarni faqatgina duo qaytaradi boya aytdikku sababni qilishlik ehtiyotkor bo'lishlik yozib qo'yilgan narsani to'sa olmaydi u bizni faqat qalbimiz bir taskin topishligi uchun o'sha yog'ochni yeib qo'yamiz eshigimizga yoki bir ilmoq ilib qo'yamiz eshigimizga yoki qaligidir otni bog'lab qo'yamiz bu qalbimiz taskin topish uchun qilinadigan sabab sabab ehtiyotkorlik yozilgan narsani qaytarmaydi endi nima qaytaradi duo qadarni o'zgartiradi ibn umar roziyallohu anhu duo qilarekan parvardigor hammamizga ma'lum hadis onasini qornida banda bir yuz yigirma kunga to'lgan kuni parishta keladi peshonasiga yozib qo'yadi to'tta narsasini rizqini ajalini amalini va baxtli baxtsiz bo'lishini enasini qornida turganda kim baxtli kim baxtsiz yozib qo'yilgan ibn umar duo qilar ekan parvardigor agar meni kitobimga baxtsizlardan deb yozib qo'ygan bo'lsang shu kunda bir yuz yigirma kunga to'lgan kunimda uni o'chirib tashlab baxtlilar qatoriga meni qo'shib qo'ygin deb duo ekan ibn umarni qilgan mana shu ishidan mana shu so'zidan shuni tushunamizki duo qadarni o'zgartirar ekan bir insonni peshonasiga alloh taolo faxrlikni yozgan bo'lsa allohga tinimsiz ilhaqlik bilan duo qilar ekan bu faxrlikni olloh ketkazadi olloh bir bandani boshiga musibatni yozgan bo'lsa ilhaq bilan tinimsizlik bilan duo qilar ekan alloh taolo mana shu musibatini ketkazadi demak darsimizni boshiga qaytamiz duo mo'minning eng quvvatli quroli yana nimasi zo'r duo tahoratli bo'lish shart emas qibraga qarab turishlik shart emas yonboshlab olib duo qilsa ham bo'laveradi eng asosiysi qalbdan chiqsin ilhaq bilan chiqsin ijobat bo'lishiga ishonib duo qilaylik duolarimiz ijobat bo'ldi birodarlar qadarni faqat duo o'zgartiradi umrni esa faqat yaxshilik ziyoda qiladi qaranglarda odamlarga zulm qilib biligiga quvvat to'lganda qo'lida mansab bo'lganda odamlarni haqqini yeb tajovuz qilib haddidan oshganlarni tezda juvonmay bo'lib ketganligini ko'rasiz va aksincha uzoq umr ko'rgan oqsoqollarni qari onalarimizni qarasangiz hayotida birovga bir ozor yetkazmagan bo'ladi birovga faqat bir halimlik odamlarga foydasi ekanligini ko'ramiz u bir, bir yilda ikki marta iftor qilib turib ehson qilib turib chollar haqqingizga umring uzoq bo'lsin deb qo'ygan de bilan uzoq bo'lib qolmaydi umr bu yoqda o'ziz zolim bo'lsangiz xaloyiqqa xalqqa yaxshilik yetkazing umringizni ziyoda bo'lganligini ko'ra chunki payg'ambarimiz aytyapti umringlarni ziyoda bo'lishini xohlasanglar odamlarga yaxshilik qilinglar oxirgisi oh, va banda ya'ni bir kishi o'ziga keladigan rizqni qilgan gunoh tufayli yo'q qilib qo'yadi qaytaramiz inson o'ziga kelayotgan mo'l ko'l rizqni gunoh qilib turib hayotida shu rizqini o'zi yo'q qilib qo'yadi hamma narsa o'zimizga bog'liq qarang hadisda qadarni faqat duo o'zgartiradi bu ham o'zimizga bog'liq umrni faqat odamlarga yaxshilik qilishlik ziyoda qiladi bu ham o'zimizga bog'liq hamda kelayotgan rizqimizni barakotli bo'lish bo'lmasligi ham o'zimizga bog'liq xulosa qilamiz darsimizga duo mo'minning eng quvvatli quroli duo dinning ustuni duo osmon va yerning nuri inson ilhaq qilib yanini parvardigoriga yolborib so'rar ekan albatta duolari ijobat bo'ladi inshaalloh keyingi suhbatda duo haqidagi darsimizni davom etkazgan bo'lamiz aul assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh